Shayxon Toxur tumani Shofayz mahallasiga kelganmiz. Oldingilar bu mahallalarni, ko'chalarni Hammom ko'cha deyishgan. Qadirdonlar, qaranglar. Mana mana Spark turgan uyi balandligiga e'tibor beringlar. Va burchakdagi mana uyimizni ko'ringlar. Baland pastligida adashmasam shu 1-2 metr razlitsa bersa kerak. Mana shu burchakdagi 456 sotuvli yer maydoniga ega bo'lgan xonadonimiz sotuvga qo'yilgan. Xo'p, oldi tarafdan, ya'ni darvozaxonamizning fasad kengligi 28,5 metr. Bu tarafdan uzunligi bo'lsa 16 metr bo'ladi. Hozir narxini ham aytaman. Kelinglar uyimizni ichkariga kirib sharoitlarini bitta ko'ramiz. 100 metr tepaga chiqadigan bo'lsa katta yo'l, Ko'kcha masjidiga ham yaqin ekan. Xo'p, mana xonadonimizni ko'rishingiz mumkin. G shaklida bino, hozir uy egalari yashab turishdi. Fayzli, juda ham chiroyli xonadon ekan. Kiraverish katta darvozaxonani ko'rdinglar. Bir sotuviga 80 ming dollardan so'rashyapti. Yana kelishiladigan joylari bor deb aytishdi. Nima deysizlar, shu mahallalar rostdan shunaqa narxlar oshib ketganmi? Iloji bo'lsa fikringizni izohlarda yozib qoldiringlar. Salomat bo'linglar.